Bilmay qilgan xatolarni bizdan kechiring. Inshaalloh, bu yangi yilimiz, bu 2025 yangi yilda hammaga omadli, baxtli, hayotli qilib, inshaalloh, hammaga o'zing bilguvchisan, o'zing ko'rguvchisan, o'zing hamisha ko'rguvchi, bilguvchi insonsan. Hammani inson Alloh Inson hamisha bilasiz. hammani oldida Amin. bilguvchi Allohim, hammani ko'rguvchi Allohsan. Hech kim uni ota onasi bo'lsa ham, hammasi bo'lsa ham, ko'rguvchi, bilguvchi inson Allohsan. Hammasini moshina, uy joy, hamma boru badavlat, hamma narsasi bilguvchi, ko'rguvchi o'zingsan Alloh. Hamisha o'zing qo'llab quvvatlagin, bilib bilmay qilgan gunohlarimizni o'zing kechirgin. ربنا اتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم.